بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزler, ahirgi paytlarda mo'min musulmonlar ichida Xizr alayhissalom to'g'risida savollar ko'payib ketdi. Bu savollar asosan u kishining tirik ekanligi yoki emasligi, tirik bo'lsalar qanday holda bo'ladilar u, tirik bo'lmasalar unga nima dalillar borligi haqida aylanishi turgan gap. Lekin mulohaza qiladigan bo'lsak, har zamonda nafaqat bizni yurtimizda, balki boshqa mo'min musulmonlar yashaydigan yurtlarda ham Xizr alayhissalom to'g'risida turli mishmishlar qaytadan takrorlanib qo'zilib turadi. Ko'pchilik kishilarni orasida yurgan tushunchaga, mishmishga binoan Xizr alayhissalom barhayot bir zot ekanlar, u kishi bo'lmas ekanlar, Musa alayhissalomni vaqtida ham bor ekanlar, undan avval ham bo'lgan ekanlar, keyin ham bo'lgan ekanlar, hozir ham bo'lar emish va bundan keyin ham qolar emishlar. Ko'proq Xizr alayhissalom ba'zi bir kishilarga, ularga bildirmasdan uchrashib turar emishlar. Kimga Xizr alayhissalom nazar qilsalar, u odamning bu dunyodagi ishlari yurishib, katta baxt saodatlarga erishar emish. Ba'zi bir mishmishlarni e'tibor beradigan bo'lsak, xilvat joy ekan, qorong'iroq bo'lib turgan ekan, bir odam ketayotgan bo'lsa, oldidan oppoq soqolli nuroniy bir qariya chol chiqibdilarda salom berib o'tibdilar. Keyin haligi odam bu kim ekan deb orqasiga bir qarasa, yo'q bo'lib qopti ekanlar. Ana o'sha kishi Xizr alayhissalom emishlar degan gaplar ham bo'ladi. Shuningdek, Xizr alayhissalomning o'ng qo'llarini bosh barmoqlarida suyak yo'q ekan, so'rashgan odam ana shu suyak yo'qligidan u kishini Xizr ekanligini bilib qolishi mumkin ekan va mahkam ushlab ba'zi bir narsalarni so'rasalar, u kishini duosi ila o'sha so'ralgan narsalar muhayyo bo'lar emish degan kabi mishmishlar bor. Bu mishmishlar tez-tez takrorlanib qo'zilib turadi. Keyin ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin yana ozayib yo'q bo'lib ketadi. Keyin yana tarqalib qoladigan holatlari bor. Lekin Xizr alayhissalomning barhayot ekanliklari, doimo tirik ekanliklari va mazkur faoliyatlarni olib borishlari haqida bu mishmishlarni tarqatuvchilarni birorta hujjat dalillari yo'q. Bizning islomiy manbalarga qaraydigan bo'lsak, Xizr alayhissalom nomlari bilan Qur'oni Karimda zikr etilmaganlar. Musa alayhissalomga yo'liqqan solih banda sifatida zikr qilingan bir shaxs borlar. Bu shaxsni Qur'oni Karim solih banda deb ataydi. Lekin Xizr alayhissalom deb aytmaydi. Ammo Imom Buxoriy va boshqa muhaddislarimiz
Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan rivayet kılgen sahih hadiste ana oşa Musa aleyhisselam'ga Allah'ın emri bilen uçurab o kişiye bazı bir ibretli nesillerini örgütüş şerefine müyesser bulgen zat Hazır aleyhisselam ekenlikleri hadiste keledi. İlmi amanet noktayı nazarından aytişimiz hem gerek ki hadislerde Hızır emez, Hazır deyip atarganlar o kişi. Hop, bu kişi Kehf suresi de kelgen, cüda hem meşhur Musa aleyhisselam kişilerini içi de vaaz nasihat irad etip turganları da o kişinin bilimleri burralikleri akıllıklarına kayır kalgan bazı bir kişiler Ey Musa sizden hem ilimliyrak adam var mı dünyada degen savanı bergende Musa aleyhisselam cevap vermeyi bir az oylanıp kagerler. Ana şundan keyin Allah Teala öz peygamberi Musa aleyhisselam'a fawqa kulli zi ilmin alim Kur'an'ın tabirini etkende her bir biluvçini üstüde ondan göre biluvçurak barligini bildiriş için emir etedi ki sen azı kalkatini yol encamlarını alıp seferge çık bir iki deryanı tutaşken cayge yetkeninde bizim bendelerimizden bir bendege yolu kasan ve o şey bendeden ilim organesen diyen emirine kıladı Allah-u Teala ve Musa aleyhisselam özlerinin bir hizmetçi gulamları bilen azı kalkat sefer encamlarını algan halleri de seferge çıkadılar seferde o şey bende salih bendeni uçuretediler o seferde yürüp türlü sergüzeşler başlarından otadı çünkü kemege çıkardılar da kemene haliye şahs teşvik koyadılar Musa aleyhisselam itiraz bildirgenleri de senge sabrı kılıçını şart koyganıdı mu dediler keyin yolda oynayıp yürgen bir balanı güzel balanı çakırıp öldürüp koyadılar Musa aleyhisselam yana itiraz bildirgeni de yana ben senge etmedim mi sabır kılıçını şart koymadım mı dediler Musa aleyhisselam ise yana bir bar şartını bussam uzurum uzun bilen degen mananı etediler yana yürüp barıp bir kışlaktan taam soruşken de verişmeydi ve kışlağının çetideki yıkılay edip durgan divarını Musa aleyhisselam tikkelep koygalları da Hızır aleyhisselam keçiresiz tikkelep koygalları da Musa aleyhisselam yana itiraz bildirediler ve o şehirde salih bende nemu için bu hikmetler bulgenliğini hemmesini aytip verediler inçünün kemanı teşhisini sırrı o şekünü Padişahını fukaralar kolidegi bütün kemelerini padişahlık ihtiyarıya arış için fermanı çıkanıken ve o şey teşhis bilen herdeki kemelçilerini mülkünü özüde kalışını Allah irade kılgerlige. Bu bir hikmet bu gerlige. Herdeki kiskine öldürürgen bana bulsa Allah'ını ilmede onu bozup kette bulsa kafir asib olup ota onasiga la'nat keltirishi ehtimoli borligidan uni o'ldirib qo'yib Alloh taolo o'rniga rahmat, baxt, saodatga sabab bo'ladigan farzandni berishni va'da qilganligini va haligi qayta tiklangan devorni ortida esa ikkita yetim bolaning dafinasi, xazinasi bo'lganligi, devor yiqilsa ochilib qolib, boshqalari olib ketish xavfi bo'lganidan Alloh taolo ularını otup yetken salih ata anasının hürmet eden devarını kayta urdurup uları vayage yetkince ularga atelgen hazinanı saklap duruşuna irada kılgerdiklerine aitip verediler. Ana oşa adamını hadiste Hızır aleyhisselam deyinledi. Lekin Kur'an'da Hızır degen söz mutlaka zikir kılınmagen belki salih bende deyilgen. Bazı bir kişiler
Qur'oni Karim ma'nolarini tarjimasini o'qib olib, Xizr degan payg'ambar ham Xudo Qur'onda zikr qilingan. Musulmon ulamolar 1500 yildan beri adashib, Qur'onda 25 ta payg'ambarning zikri kelgan degan ekan, men ortiqchasini topdim deyishlari mutlaqo ilmsizlik, savodsizlikdir. Balki Xizr alayhissalomning nomlari Qur'oni Karimda zikr qilinmagan, faqat hadis sharifda ana shu qissada zikr qilingan xolos. Lekin mana shu zikrlarda ham u zotning doimiy barhayot ekanliklari, doimiy ravishda kishilar orasida yurib shunaqa karomatlarni qilib turishlari to'g'risida ma'lumot yo'qligini yana bir bor qaytadan ta'kidlaymiz. Endi xo'p, u kishini barhayot emasliklari to'g'risida ma'lumot yo'q ekan. Ammo o'tib ketganliklari ehtimoli borligi bo'ladigan bo'lsa, buni qanday qilib isbotlaymiz degan gap ham o'rtaga tashlanadi. Bunga musulmon ulamolari bir nechta dalillar bilan javob beradilar. Birinchi dalil, agar Xizr alayhissalom ko'pchilik yoki ba'zi bir kishilar e'tiqod qilayotganidek, mishmish tarqatayotganidek doimiy barhayot bo'ladigan bo'lsalar, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lib yuborilganlarida kelib u kishiga iymon keltirmoqliklari lozim edi. Zotan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning shariatlari oxirgi din bo'lib, avvalgi barcha dinlarni nasx qilgan, amaldan qoldirgan va bundan keyin odamzotiki bor Muhammad alayhissalomga u kishi keltirgan narsalarga iymon keltirmasa musulmon bo'la olmasligi hammaga ochiq oydin ravshan. Agar Xizr alayhissalom ana shunday fazilatli zot bo'lsalar, doim barhayot bo'lsalar, albatta payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga kelib iymon keltirar va u kishiga ummat bo'lar va u kishining shariatlariga amal qilar edilar. Madomiki bu haqda birorta ham dalil hujjat yo'q, demak Xizr alayhissalom doimiy tirik degan gap ham noto'g'ri bo'lib chiqadi. Buning ustiga yana boshqa bir dalil hadislar ham bor ekan. Imomi Buxoriydan ba'zi bir kishilar Xizr alayhissalom bilan İlyas alayhissalomlar doimiy tirikmilar deb so'rashgan ekan. Shunda imomi Buxoriy hazratlari rahmatullohi alayh, bu qanday bo'lishi mumkin? Batahqiq Nabiy sallallohu alayhi va sallam لا يبقى على رأس مئة سنة ممن هو اليوم على ظهر الأرض أحد دقلار دقلار. Bu hadisinin manası, metni İmam-ı Bukhari ve İmam-ı Müslim tomonlaridan rivayet kılgan hadislerinde hem kegenekeller. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam etkenekeller ki o 1100 yildan so'ng bugungi kunda yer yuzida turganlardan bittasi ham hayot qolmaydi degan ekanlar. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zilari turgan o'sha gapirayotgan kunlarini e'tiboridan olib, mana shu bugundan boshlab 100 yil o'tgandan so'ng bugungi dunyoni yuzida yashab turgan kishilardan birortasi qolmaydi deb aytgan ekanlar. Demak ana shundoq bo'ladigan bo'lsa, mabodo o'sha vaqtda Xizr alayhissalom tirik bo'lgan bo'lsalar ham mana shu hadisni amriga, hukmiga binoan undan 100 yil o'tgandan keyin o'tib ketgan bo'ladilar. Shuningdek ulamolar yana bir boshqa
rivoyatni keltiradilar. Hazir alayhissalomni bar hayot doimiy ravishda bar hayot emasliklarini daliliga Badr urushi kuni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Allohga iltijo qilib aytgan ekanlarki Allohumma in tahlak hadhihi al-asabatu la tu'badu fil ardi. Ey Allohim, agar mana shu guruh insonlar halokatga uchrasalar, san yer yuzida senga ibodat qilinmas degan ekanlar. O'sha Badr urushiga payg'ambarimiz bilan birga chiqqan sahobalarni aytilgan ekan. Agar o'shalar halokatga uchrashib ketsa, yer yuzida Allohga ibodat qiladigan musulmon insonlar qolmasligi kerak ekan. Ana u insonlar 313 kishi bo'lib, hammalarining ismlari, otalarining ismlari, qabilalarining ismlari ma'lum, mashhur va kitoblarda hozirgacha yozilib keladi. Agar Hizr alayhissalom tirik bo'lganlarida o'sha kuni payg'ambarimiz bu gapni aytmasida, balki Hizr alayhissalomni ham qo'shishlari kerak yoki faqat Hizrgina tirik qoladi degan gapni aytishlari kerak edi, deydilar ulamolarimiz. Hizr alayhissalomni doimiy ravishda barhayot emasligiga, balki u kishini ham bashar bo'lganliklari uchun vaqti soati yetib bu dunyoni tark qilganliklariga dalil sifatida Anbiyo surasidagi 34 oyat dalil qilib keltiriladi. Unda aytiladiki, a'uzu billahi minash shaytonir rajim, bismillahir rohmanir rohim, وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِنْ مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ. Bu ayette Allah Subhanahu wa Ta'ala Peygamberimizge hitap kılıp ayet yaptı ki biz senden aldın birer de başarıya ebedilikini kılgenimiz yok. Daimi yaşaslikini birgenimiz yok. Eğer sen uladigan bolsan ular ebedi kalırlar mı? Degan ekan Alloh taolo. Demak, mana shu oyat karimaning ma'nosida ham bashar, odam zoti abadiy qolishligi mumkin emasligi, hamma demak vaqti soati kelganda, ajali yetganda bu dunyoni tark etishi lozimligi ulkan haqiqat bo'lganligi ta'kidlanmoqda. Shuning uchun Hizr alayhissalom yoki payg'ambar Ilyos alayhissalomlar doimiy ravishda bar hayot ekanlar, har zamonda odamlarga uchrab turar ekanlar degan gaplar shariatimiz nuqtai nazaridan, islom ta'limoti nuqtai nazaridan haqiqatdan yiroq gaplar hisoblanadi. Buni hammamiz yaxshi o'zlashtirib olishimiz kerak. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, Hizr alayhissalom to'g'risidagi mish-mishlar, so'rovlar qaysi bir jamiyatda noqulayliklar paydo bo'lsa, turli qiyinchiliklar paydo bo'lsa, bir zumda qandaydir ulkan ishlarni qivorish, qandaydir katta manfaatlarni o'ziga jalb qilish istagi odamlarda ko'paygan paytda shunaqa narsalar tarqaladi. Boshqa vaqtlarda esa asta sekin o'zidan o'zi yo'qolib ketadi. Mana bu omilni ham e'tiborga olishimiz kerak. Lekin siz bilan bizning har bir ishda qiladigan asosiy e'tiborimiz Qur'ondan, sunnatdan, ulamolarimizning ijtihodlaridan, ijmolaridan chiqqan haqiqatlarga ishonish, ana shularni o'zimizga dasturul amal qilib olishdir. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zi to'g'ri yo'lga boshlagan bo'lsa. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala khayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, bugungi suhbatimizda
kişilerinin özara aldı bir de maliyavi muamelelerine, hususen savda ve pulge tekiştiği muamelelerine her kança işançları bulsa hem yazıp barış gereklikleri hakkında yaklaşıp otamız. Malum ki hazır bir günde çok güne cemiyetlerde kişiler ortasında birbirinin hakkıca hiyanet kılış cüda hem köpeyip gitken. Elbette bu hiyanetler esasen aldı verdi işleri, savda satık işleri, maliyavi muamelelerde yazıp barışını yoluna koymaganımızdan kelip çıkadı. Eğer her bir bolayotgan muamelelerini alohida aniqlik bilen yazıp, çizip, her iki taraf hem biteden nuskasını alıp yürüdüğün bulsa, onu inkar kılışka, birovning başka birovni haqqiga xiyonat qilishiga yo'l ochilmagan bo'lar edi. Hatto ish shu darajaga borib yetdiki, bir-biri bilan sherik bo'lib ish qilgan kishilar avvalda apoq-chapoq bo'lib o'zining sherigiga bo'lgan ishonchini ko'z-ko'z qilish uchun hisob kitobni aniq qilmasdan ham birorta shartnoma tuzmasdan ham yozib chizmasdan ham pul qo'shib ish boshlagan kishilar ma'lum bir muddat vaqt o'tgandan keyin oralarida xilof chiqib bir-birlariga xiyonat qilib bir-birlarini haqqini yeb hattoki sheriklikdan tonib turganlari ham bor. Albatta bu ishlar ham shariatimizda ko'rsatganidek yozib chizib aniq ravishda olib borish bilan yo'lga qo'yilganda bo'lmasa edi. Shuning uchun shariatimizda har bir narsani esdan chiqib qolishi ehtimoli kuchli ekanligi va shuning uchun yozib borish kerakligini qayta-qayta uqtiriladi. Inson so'zi deyiladi arablarda nisyon, unutish so'zidan olingandir. Shuning uchun inson har bir narsani ochiq-oydin, aniq ravishda esga olib yurishi qiyinroq, shuning uchun yozib borish kerak. Bunga ulamolarimiz imomi Tirmiziy rahmatullohi alayh, buyuk sahobiy Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilgan hadisi sharifni dalil qilib keltiradilar. Bu hadis imomi Tirmiziyning kitoblarida ham, boshqa kitoblarda ham va xususan kamina xodimingiz yozgan hadis va hayot kitobida ham bor. O'sha kitobga sharh bo'lgan Tajir Jamalul Usul fi Ahadisir Rasul kitobida Kitobul Adab bobida kelgan. Bu hadis nihoyatda uzun bo'lganligidan men siz azizlarga faqat tarjimasini aytib berishni ma'qul ko'rdim. Alloh subhanahu va taolo odamni xalq qilib unga jonni puflagandan so'ng odam aksa urdi va alhamdulillahi deb Allohning izni bilan Allohga hamd aytdi. Shunda Robbisi unga rahimakallohu ya adam, ey odam, Alloh senga rahim qilsin dedi. Izhab ila ulaikal malaikati ila mala'in minhum julusun faqul salamun alaykum. Ana u malaikalar farishtalarni oldiga bor. Ularni kattalari o'tirganlarini huzuriga o'tib assalomu alaykum degin. Ular va alaykumus va alayka assalomu va rahmatullohi dedilar.
So'ng Adam Robbisiga qaytib keldi. Shunda u zot albatta bu sening va sening bolalaringning salomlashishidir dedi. Alloh subhanahu va taolo ikki qo'lini unga mushtini tukkan holda ko'rsatib, ikkisidan birini tanla, xohlaganingni tanla dedi. U Robbimni o'ngini tanladim va Robbimning ikki qo'li ham o'ngdir, muborakdir dedi. Shunda u zot qo'lini yozdi. Qarasa, uning ichida odam va uning zurriyatlari bor ekan. Shunda odam, "Ey Robbim, ana ulari nima?" dedi. U zot bo'lsa, "Ana o'shalar sening zurriyatlaring." dedi. Qarasa, har bir insonning umri ikki ko'zining orasiga yozilib qo'yilgan ekan. Haligilarning ichida eng ko'rkam ko'rinishdagi bir kishi ham bor ekan. Shunda odam, "Ey Robbim, mana u kim?" dedi. U zot, "Bu o'g'ling Davuddir. Men unga 40 yillik umrni yozdim," dedi. Shunda odam, "Ey Robbim, uni umrini ziyoda qilgin," dedi. U zot bo'lsa, "Meni unga yozganimni o'zi shu," dedi. Odam, "Ey Robbim, albatta men o'z umrimdan unga 60 yilini berdim," dedi. Shunda u zot, "Bo'pti, aytganing bo'lsin," dedi. Keyin jannatga sukunat qil, jannatda yasha, Alloh xohlaguncha, dedi. So'ngra jannatdan tushirildi. Odam esa o'ziga haligi yoshni sanab yurar edi. Bir vaqt bo'lib, o'lim farishtasi uning huzuriga keldi. Shunda odam unga, "Shoshilibsan-ku, menga 1000 yil yozilgan edi," dedi. Shunda farishta, "To'g'ri, lekin sen o'g'ling Davudga 60 yilini bergansan," dedi. Odam inkor qildi, uning zurriyati ham inkor qildi. Odam unutdi, uning zurriyati ham unutdi. Ana o'sha kundan boshlab yozib borishga, guvoh keltirishga amr qilindi. Demak, unutib qo'yish siz bilan biz Bani Odamga katta otamiz Odam alayhissalomdan qolgan bir meros kabi narsa ekan. Ushbu hadisi sharifda aytilganidek, inkor qilish, unutib qo'yish odamning tabiatida bor ekan. Ushbu hadisi sharifda aytilganidek, ana shundan boshlab qiladigan ishlarni, muomalalarni yozib borish va ularga guvoh keltirish, ya'ni boshqa kishilarni guvoh qilish yo'lga qo'yilgan ekan. Shuning uchun siz bilan biz mu'min musulmon bandalar ham o'zaro qiladigan muomalalarimizni, qarzmi, sherikchilikmi, savdo sotiqmi va boshqa har bir esimizdan chiqib qolish ehtimoli bor narsalarni yozib, ana shunaqa muomalalarni qilayotganimizda guvohlarni keltirib bormog'imiz kerak bo'ladi. Endi o'sha yozib borish, guvoh keltirish shariatning hukmi bo'yicha qandoq bo'lishi kerakligini Qur'oni Karimning Baqara surasidagi uzun bir oyatdan bilib olamiz. Bu oyatda Alloh subhanahu va taolo quyidagilarni aytadi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان مما ترضون من الشهداء، إن أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. Bu ayet-i kerimenin tercümesi, manalarının tercümesi kuyuda geçer. Ey iman keltirgenler! Ma'lum muddatga qarz aldı verdi qilgan vaqtingizda onu yozib qo'ying. Oranizda bir yozuvchi adolat bilan yozsin. Hech bir yozuvchi Alloh bildirganidek qilib yozishdan bosh tortmasin. Bas yozsin va haq zimmasiga tushgan kishi aytib tursin. Robbiga taqvo qilsin va undan hech narsani kamaytirmasin. Agar haq zimmasiga tushgan kishi eshitpast, zaif yoki aytib tura olmaydigan bo'lsa, uning valisi adolat bilan aytib tursin. Erkaklaringizdan ikki kishini guvoh qiling. Agar ikki er kishi bo'lmasa, o'zingiz rozi bo'ladigan guvohlardan bir er kishi va ikki ayol kishi bo'lsin. Birortalari adassa, birlari boshqalarining esiga soladi. Va chaqirilgan vaqtda guvohlar bosh tortmasinlar. Kichik bo'lsa ham, katta bo'lsa ham, muddatigacha yozishingizni malol olmang. Shunda qilmog'ingiz Allohning huzurida adolatliroq, guvohlikka kuchliroq va shubhalanmasligingiz uchun yaqinroqdir. Magar oralaringizda yurib turgan vaqt savdo, vaqtli naqd savdo bo'lsa, yozmasangiz ham sizga gunoh bo'lmaydi. Oldi sotdi qilganingizda guvoh keltiring va yozuvchi ham guvoh ham zarar tortmasin. Agar aksini qilsangiz, albatta bu fosiqligingizdir. Allohga taqvo qiling va Alloh sizga ilm beradi. Alloh har bir narsani biluvchi zotdir. Oyati karimada haq zimmasiga tushgan kishi deganda qarz oluvchi nazarda tutilgan. Demak, o'rtadagi kishi kelib qarz oldi berdini yozayotgan vaqtda matnni qarz oluvchi aytib turadi. Avvalo qarz olayotganini u e'tirof qiladi. Qarzning miqdorini, shartini va muddatini aytadi. Bu narsalarni qarz beruvchi aytib tursa, o'z foydasiga burib yubormasin degan ehtiyot chorasi tufayli shunday qilinadi. Qarz oluvchi muhtoj bo'lib turgani uchun bunday qilmasligi aniqroq. Shunday bo'lsa ham oyati karima yana bir bor unga Robbiga taqvo qilishga va hech narsani kamaytirmaslikka da'vat qilmoqda.
Agar zimmasiga haq tushgan kishi esi past, zaif yoki aytib tura olmaydigan bo'lsa, uning valisi adolat bilan aytib tursin. Ya'ni qarz olayotgan odam esi past, moliyaviy ishlar tadbirini bilmaydigan bo'lsa, zaifligi, yoshi kichikdir yoki o'ta keksadir, kasaldir, shular tufayli yoki tilidagi aybli, bilmasligi va boshqa mavjud ayblar tufayli aytib tura olmasa, uning valisi adolat bilan aytib tursin. Chunki valiylar boshqa ishlarda ham o'z qaramog'idagilarning mas'uliyatini oladilar. Endi oyat kalimada erkaklaringizdan ikki kishini guvoh qiling demoqda. Moliyaviy olib berdi katta ahamiyatga ega narsadir. Chunki bunda oraga mol pul aralashadi. Bunday holda birov boshqasini haqqini yeb ketishning yo'lini har jihatdan to'sish lozim. Bunda adolatli kotib yozibdi, kotibga yozdirib qo'yish bilan kifoyalanmay, yana musulmonlardan ikki erkak kishini guvoh qilishga ham amr bo'lmoqda. Islomda guvohlikka doimo adolatli kishilar o'tishi zarur. Bu narsa boshqa joylarda ko'p ta'kidlangani uchun bu yerda qayta aytilmagan. Ammo baribir bu shart bekor bo'lmaydi. Chunki shariat o'lchovida adolatsiz bo'lgan kishining guvohligi mutlaqo qabul qilinmaydi. Guvohlarning erkak kishi bo'lishini ta'kidlashning ham hikmati bor. Haqiqiy islomiy jamiyatda yuqoridagi kabi sertashvish, xarxashali va mas'uliyatli ishlar odatda erkaklar zimmasiga yuklanadi. Islomda ayol kishi mol-u dunyo tashvishini chekishdan umuman ozod etilgan. Qarz oldi berdisi ni yozib qo'yish va hokazo ishlar bilan muslima ayollar bevosita bezovta qilinmaydi. Ammo farazan guvohlikka ikki er kishi topilmay qolsa, unda nima bo'ladi? Agar ikki er kishi bo'lmasa, o'zingiz rozi bo'ladigan guvohlardan bir er kishi va ikki ayol kishi bo'lsin. Bu yerda guvohlarning adolatli bo'lishlari ustiga yana muhim bir shart qo'yilmoqda. Ular o'zingiz rozi bo'ladigan guvohlardan bo'lsin. Keyin biror gap chiqib qolguday bo'lsa, guvohlarga ishonchim yo'q edi, guvohlar qarshi tomonning odami ekan kabi gaplarga o'rin qo'ymaslik uchun shunday qilish zarur. Ikki er kishi bo'lmasa, bir er kishi va ikki ayol kishi bo'lsin deyilgani islom dushmanlariga juda qo'l kelib, dinimizga ta'na toshlarini otishlariga sabab bo'lgan. Dushmanlar islom ayol kishini to'liq odam o'rnida ko'rmaydi. Shuning uchun guvohlikka o'tishda ikki ayolni bir erkak bilan tenglashtirgan deb da'vo qilishadi. Guvohlik haqida so'z ketayotganida mavzu qarz oldi berdisi ekanligi, musulmon ayollar odatda bunday ishlarda ishtirok etmasliklari, shuning uchun ham ehtiyot chorasi tarzida shundoq qilinganini hech aytgilari kelmaydi. Balki yashiradilar va umumlashtirib bu hukm hamma narsaga oiddir deb aytadilar. Halbuki oyati kalimani o'zi bunday taqsimotni sababini ochiq oydin aytib qo'ygan. Birortalari adassa, birlari boshqalarining esiga soladi. Odatda ayol kishining ko'ngli bo'sh, ta'sirchan, mehridaryo bo'ladi. Onalik uchun zarur bo'lgan bu sifatlar tarashib tortishish va urush janjalida teskari natija berib qolish ham mumkin. Agar ikki kishi bo'lsalar, bir-birlariga eslatib, guvohlikni adolat bilan ado etadilar. Shariatda shunday ishlar borki, unda mingta erkakning guvohligi o'tmasa ham bitta ayolning guvohligi o'tadi. Misol uchun idda, tug'ish, emizish kabi masalalar. Ularda faqat ayollarning guvohligi o'tadi. Shu hukmni ushlab olib, islom erkaklarni odam o'rnida ko'rmaydi, chunki falon ishlarda ularning guvohligini qabul emas deyilsa, insofdanmi? Demak, islom dushmanlarining yuqoridagi da'volari
mutlaqo o'rinsizdir. Oyatning davomida va chaqirilgan vaqtda guvohlar bosh tortmasin deyilgan. Bu Allohning amri. Bunga amal qilmagan inson gunohkor bo'ladi. Haqiqatni, adolatni himoya qilish uchun guvohlikka o'tish ulkan savob hisoblanadi. Imom Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda Payg'ambar alayhissalotu vassalom sizlarga eng yaxshi guvoh kimligini aytib beraymi? Guvohligi so'ralmasdan turib guvohlik beradiganlardir deganlar. Kichik bo'lsa ham, katta bo'lsa ham muddatigacha yozishni malol olmang demoqda oyatda. Ya'ni qarz kichik miqdorda bo'lsa ham, katta miqdorda bo'lsa ham vaqtini aniq qilib, qachongacha olinganini aytib yozib qo'yishni malol olmang. Keyin yozib qo'yarman, eslab qoldim, shuni ham yozib o'tiradimi kabi bahonalar behuda ekanligi ushbu jumladan ochiq oydin ko'rinib turibdi. Bu ta'kiddan ko'rinadiki, nima bo'lsa ham yozib qo'yish lozim ekan. Chunki bu ishning foydasi juda ham katta. Uning hikmatlarini keyingi jumla bayon qilmoqda. Shunda qilmog'ingiz Allohning huzurida adolatliroq, guvohlikka kuchliroq va shubhalanmasligingiz uchun yaqinroqdir. Demak, qarz oldi berdisini yozib qo'yish juda ham zarur ekan. Qarzni yozib qo'yish Allohning huzurida adolatliroq, afzalroq ekan. Guvohlik sifatida ham og'zakidan ko'ra kuchliroq ekan. Va nihoyat, shunday qilinganda shubhaga o'rin qolmas ekan. Ulardan ma'lum bo'ladiki, qarzni yozib qo'yish to'g'ri ish, nozik va daqiq ish, ishonchli ish va xotirjamlikni paydo qiluvchi ishdir. Qarz ma'lum muddatga olinadigan bo'lsa, hukmi shunday. Ammo yurib turgan savdo ishlari bo'lsa, yozish shart emas. Chunki hamma narsa aniq, mol oldida turibdi. Savdo tez-tez takror bo'lib turadigan narsa, har birini yozish zarur bo'lsa, qiyinlashib ketadi. Magar oralaringizda yurib turgan naqd savdo bo'lsa, yozmasangiz ham sizga gunoh bo'lmaydi. Yozib borsa o'zining ishi, lekin yozmasa u gunoh emas. Bundan chiqadiki, avval zikr qilingan narsalarni yozmasa gunoh bo'ladi. Oldi-sotdi qilganingizda guvoh keltiring va yozuvchi ham guvoh ham zarar tortmasin. Savdo ishlariga guvoh keltirish haqidagi hukmni ulamolar mandub deganlar. Sotuvchi bilan xaridor o'rtasida ba'zi kelishmovchiliklar paydo bo'lib qolsa, guvohlar haqni o'rnatishda o'z guvohliklari bilan yordam beradilar. Oyatning avvalidan hozirgacha yozuvchi va guvohlarga vazifa yuklanib keldi. Ularga ushbu xizmatdan qochmaslik qayta-qayta ta'kidlandi. Mazkur jumlada esa yozuvchi va guvohlarning haqlari himoya qilinyapti. Ular yozuvchilik va guvohlik qilayotganlarida zarar tortmasliklari zarur. Odatda yozuvchi va guvohlar savob umrida vaqt sarflab mehnat qiladilar, lekin ko'pincha balo va tuhmatlarga ham qoladilar. Shuning uchun ularning xotirini jam qiladigan, bu savobli ishga qiziqtiradigan va'da shu yerda kelmoqda. Agar qilsangiz, albatta bu fosiqlaringizdandir. Ya'ni agar yozuvchi va guvohga zarar keltirsangiz, fosiqlik qilgan bo'lasiz. Allohning amridan chiqqan bo'lasiz. Oyatning so'ngida yana Qur'oni Karimning oyati bo'yicha kishining vijdoniga, qalbiga asosiz ta'sir joyiga xitob qilingan. Allohga taqvo qiling va Alloh sizga ilm beradi. Alloh har bir narsani biluvchi zotdir. Xuddi boshqa ishlardagi kabi bu ishlarda ham taqvo muhim omil hisoblanadi. Taqvo bo'lsa, Allohdan qo'rqilsa, Alloh ilm ham beradi. U fazli ulug' zotdir. Alloh har bir narsani biluvchi zot, o'zi bilib ish tutadi. Mana bu ta'limotlarga amal qilmog'imiz lozim. Bu ta'limotlarni hammamiz o'z hayotimizga tatbiq qilmog'imiz lozim. Ana shunda oramizda tez-tez chiqib kelayotgan noxushliklar, birovni haqqini boshqa birov olib turib berib bermay ketib qolmasligi,
sheriklar bir-birlarining haqlarini inkor qilmasliklari, molu dunyo pul deya bir-birimizga azor bermasligimizga xizmat qilgan bo'lamiz. Agar bu ilohiy ta'limotlarni tark qilib, moliyaviy ishlarimizni aniqlik bilan yozib olib bormas ekanmiz, guvohlar keltirmas ekanmiz, ham moliyaviy ishlarimizda zarar tortamiz, ham dunyoviy ishlarimizda zarar tortamiz, ham Allohning amrini qilmaganligimiz uchun uxroviy ishlarimizda ham zarar tortishimizga sabab bo'ladi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taoloni aytganini qilishga o'tmog'imiz kerak. Bu ishlarni yaxshilab yo'lga qo'ymog'imiz kerak. Ana shunda inshaalloh ham moliyaviy ishlarimizda, ham topgan tutgan mol-u mulklarimizda katta barakalarga erishamiz. Shu bilan birga Allohning amrini qilib ish tutganimiz uchun, mana bu qilayotgan ishlarimiz uchun ajr savob ham olgan bo'lamiz. O'zimizni ikki dunyomizga manfaat tortgan bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zining amriga muvofiq ish qiladigan bandalaridan qilsin hammamizni va aynan moliyaviy muomalalardagi ishlarimizni yozib, chizib, guvohlar oldida olib borib, adashmasdan, birovni haqqini yemasdan, birovni haqqini inkor qilmasdan halol pok mol-u dunyo topib yashab bormog'imizni nasib etgan bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vassalatu vassalamu ala xayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. عزيزلر اشبو صحبتمزدا إددا اترغن يعني إددا ترغن أيالنا نكاهلاف آلش نين حكم واندن كيلب چقدغان yomon oqibatlar haqida suhbat o'tkazamiz. Bu suhbatni o'tkazishimizga bir necha kishilardan vorid bo'lgan savollar, voqelikdan kelib chiqqan mulohazalar sabab bo'ldi. Ming afsuslar bo'lsinki, dinimiz ahkomlarini yaxshi bilmaganimizdan unga amal qilishga tuzukroq o'rganmaganimizdan juda ko'p noqulay holatlar yuzaga kelayotgani hammamizga aniq, ochiq va ravshan. Jumladan, ba'zi bir kishilar iddada o'tirgan ayollarni nikohlab olish ishlariga qo'l urmoqdalar. Bu mutlaqo noto'g'ridir. Chunki eridan taloq orqali yoki o'lim orqali ajragan xotin iddasi chiqquncha ana o'sha o'zining sobiq erining ixtiyorida bo'ladi, uning haqqida turadi. Eri o'lgan xotin 4 oy 10 kun yoki homilador bo'lsa homilasini tuqqanicha idda saqlashi kerak. Taloq qilingan ayol esa hayiz ko'radigan bo'lsa 3 hayiz ko'rib pok bo'lgunicha, bo'lmasa 3 oy muddatida idda saqlashi kerak va iddani o'ziga yarasha hukmlari bo'lib, ana shu hukmlarni eng ko'zga ko'ringanlaridan biri iddada o'tirgan ayolga sovuch ham qo'yib bo'lmaydi ochiq ravshan yo'l bilan va uni nikohlab olib ham bo'lmaydi. Agar bu ishlar qilingan bo'lsa, o'sha ishni qiluvchi kishilar katta gunoh ishni qilgan bo'ladilar. Xo'p, bir odam aytaylik, nikohdan keyin taloq qilingan
ayağını iddiası çıkmayı durup özüge nikahla bağlı. Bunda ne böyle? Bunda o kitaplarını karaydıgan bulsak Muvatta namlı İmamı Malik'in kitapları da bunge bir delil keledi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'ini karasak bu meselege cevap yok. O nasıl yani bunda meyde mesele Allah'ta bu mege. Şimdi de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vaktilerde hem bu mesele arız bu mege. Şunun için birinci mertte bu mesele Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın vaktilerde arız bu mege. Tulayha el-Esediyye degen ayol Raşid-i Sakafi'ni hatını eken. Oşa Raşid-i Sakafi Tulayha degen ayolunu talak kıttı. O ayol iddiası vaktide bir kişiye ergeti gitti. Bu haber Umar İbni Hattab radıyallahu anhu'ya yetip bargende o kişi o ayolunu ap gelip onge hem onu yerige hem derre öldürdüler. Keyin aralarını buzup, nikahlarını fesk kılıp buzup bana şu sizlerini cezalarınız. Kaysi bir hatın öz iddiası vaktinde nikahlanıp ergeti yuvasa ve onge ikinci mertte uylengen adam yani duhur kılsa yani eri hatın bulup yaşasa, ular eri hatınlık işlerini kısalar, araları acretilerdi ve o ayal evvelki birinci eriden kalgan iddiasını ahir geçe yetkizeldi. Keyin ikinci eriden kalgan iddiasını hem ahir geçe yetkizeldi dediler. Eğer ikinci er o bilen eri hatınlık sıfatı da yaşamagan bosa, fakat nikah kıldırıp koydu yok, lakin duhul bulmadı. Eri hatın bulup şer'i yakınlık kılışmadı. Şunda ikinci el yine kayıtadan onge savaş koyup razı bulsa, uydansa bulardı. Eğer ikinci el nikahdan keyin onu hatın kılıp birge yaşaşken bosa, duhul bulgan bosa, eri hatınlık işine kılışken bosa, onda acıragenden keyin İkinci yer herki hatınca kayta ebedil abad uylanışı mümkün emez degen gapını etken ekerler. Ama bu gap nihai emez eken. Yani kitaplarını karasek İla-u Sunan namlı kitabını 11. cüzü 130. sahifesi de kuyudaki malumatlarga ege bulamız. Bu malumatlar Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi rivayet kılgen malumatlar eken kuşu Hammad'dan Naha'i'den rivayet kılgen ekerler. Kılgen ekerler. O şimdi nikah yani iddiası faytide erge tekken hatını ikinci eri bilen onu arası acretiledi. O ayol ikinci erden mehr aladı. Çünkü onu hatın kılıp yaşayan natoğruk şekilde bosa hem keyin ayol birinci eriden iddiasını toluk oturadı. İkinci eriden hem iddiasını oturadı. Keyin ikinci er haklasa yana kaytadan onge uylanışı mümkün. Degene keller. Onda Hazreti Ömer radıyallahu anhunu uylanıp bu meyle ebedil abad degen gepleri ne mi buladı? Degen savalga Mücahid'den kirgen rivayetini etişerekken ki Hazreti Ömer bu gapını Hazreti Ali içtihat kirgen etkerlerden keyin Ali'nin gapı doğru yeken mani gapım not doğru yekendir Hazreti Ali'nin gapıya koşulgen ekerler ve Ali'ye iddede oturgen ayağını özüge nikahlap alıp hatın kılıp yaşayan insan acrab iddia oturup çıkandan keyin yine onge uylansa mümkünlüğü doğrusu da fetvaga koşulurduyan iken. Şunun için uylanyatken her bir insan
o'zi uylanayotgan ayol uni nikohiga halolmikin, uni nikohlab olsa bo'larmikin degan savolni berish kerak. Ba'zi bir ayollarni nikohlab olish mutlaqo harom bo'ladi. Misol uchun yaqin qarindoshlarini, eri bor ayollarini va hokazo va hokazo. Shuningdek, vaqtinchalik uylanib bo'lmaydigan ayollar bor. Ana shu vaqtinchalik uylanib bo'lmaydigan ayollardan bittasi iddada o'tirgan ayollar bo'ladi. Ularga sovchi qo'yib, ochiq oydin sovchilik ham qilib bo'lmaydi va ularni nikohiga ham olib bo'lmaydi. Nikohga mabodo birov olgan bo'lsa, bilingan vaqtidan nikohni buzishga majburiyat yuklatiladi va buni buzish kerak bo'ladi. Shuning uchun bunaqa narsalarda nihoyatda ehtiyot bo'lmog'imiz lozim. Ba'zi bir qilgan odamlar bo'lsa, ishlarini to'g'rilab olsin. Bundan keyin esa bunaqa xatolarga yo'l qo'ymaslik uchun harakat qilishimiz hammamizning burchimizdir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vassalatu vassalamu ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, barchalarimizga ma'lumki, Islom dini inson zotini nihoyatda ulug'laydi. Alloh subhanahu va taolo yaratgan borliqdagi eng ulug' zot inson ekanligini Islom qayta-qayta ta'kidlaydi. Shu bilan birga ayol kishini e'zozlashni yanada yuqoriroq qo'yishga Islom ta'limotlarida harakat qilinadi. Shuning uchun ayollarga yaxshilik qilish, ayollarni hurmatini joyiga qo'yish, ayollarga nisbatan beparvo bo'lmaslik ma'nolari ham Qur'oni Karimda, ham payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning hadisi shariflarida qayta-qayta ta'kidlanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimning Nisa surasida mu'min musulmon erkaklarga xitob qilib, ularning xotinlari bilan, ayollar bilan bo'ladigan muomalasini bayonida va ashiruhunna bil ma'ruf degan. Ya'ni ayollar bilan yaxshilikcha muoshara qilinglar, hayot guzaron qilinglar, kechiringlar. Barcha ishlaringiz ular bilan bo'ladigan muomalada yaxshilikka bino qilingan bo'lsin deganlar. Va shuningdek payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ko'p hadislarida ayollarga alohida e'tibor bilan, e'zoz bilan, ehtirom bilan muomala qilishni qayta-qayta takrorlaganlar. Buyuk vatandosh muhaddislarimizdan Imom Abu Isa Tirmiziy radhiyallohu anhu rahmatullohi alayhi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan bir hadis sharifni rivoyat qiladilar. Unda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilarki: Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum xuluqan va xiyarukum xiyarukum linisaihim. Mu'minlarning iymoni eng mukammali xuluqi go'zal bo'lganidir, dedilar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom. Endi sizlarning ichingizdan eng yaxshilaringiz ayollariga eng yaxshi bo'lganlardir, dedilar. Demak, mu'min musulmonlar jamoasi ichida eng yaxshi odam kim degan savol qo'yilib, shunga javob izlansa, mu'minlarning eng yaxshisi bo'lishga nomzod axtariladigan bo'lsa, ayollariga eng yaxshi bo'lgan kishini birinchi nomzod qilib ko'rsatilar ekan. Ya'ni mu'minlarning eng yaxshisi ayollarga eng yaxshi bo'lgani bo'lar ekan. Haqiqatan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning vaqtlarida ayollar jaholat botqog'iga botgan jamiyatda xorlanib, inson o'rnida ko'rilmay turgan bir paytda mana bunday shiorlar bilan chiqilgan
va shunga amal ham qilingan. Mana payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan imom Abu Davud rivoyat qiladilar. U kishi Abdulloh ibn Abi Zibab degan sahobalardan rivoyat qiladilar. Bu yerda aytilishicha bir guruh ayollar kelib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning xonadonlariga, onalarimizga erlaridan shikoyat qilishgan ekanlar. Ularga qo'pol muomala qilayotganliklari va ularni erlari urayotganligi to'g'risida shikoyat qilishgan ekan. Shunda onalarimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bu shikoyatlarni yetkizganda payg'ambar alayhisolatu vasallam turib ko'pchilikni oldida xutba so'zlab aytgan ekanlarki وَلَقَدْ أَطَافَ بِآلِ بَيْتِ مُحَمَّدٍ نِسَاءٌ يَشْكُونَ أَزْوَاجَهُنَّ لَيْسَ أُولَٰئِكَ بِخِيَارِكُمْ Yani Âl-i Beyt-i Muhammed ayolları huzuruna ayollar kelip şikayet kıldılar. Erleri ularını urayatkarlığı doğrusu da arzdod aytdilar. Bilib qo'yinglar, ana o'shalar, ya'ni xotinini uradiganlar yaxshilaringiz emas. Ya'ni kim xotinini ursa, xotiniga qo'pol muomala qilsa, qattiq tegsa, noo'rindan ana o'sha odam mu'min musulmonlarni yaxshisi bo'la olmas ekan. Mana bu ma'noni juda yaxshi bilib olishimiz lozim bo'ladi. Doimo ayollarga demak yaxshi muomalada bo'lish kerak. Onalarimizdan birlari aytadilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam umrlari bo'yi ayollardan birortasiga na qattiq muomala qilmaganlar, na qattiq so'z aytmaganlar. Modamiki Muhammad ummatidanman degan da'vomiz bo'lar ekan, u kishidan o'rnak olishimiz lozim ekan, demak ko'p narsalar qatori ayollarga bo'ladigan muomalada ham u zotdan o'rnak olishimiz lozim bo'ladi va ko'p ahkomlar qatori mana shu hadislarda kelgan ma'nolarga erishish uchun harakat qilishimiz mu'min musulmonlarning eng yaxshisi bo'lay desa ayollarga eng yaxshi bo'lish ma'nosini o'zimizda mujassam qilishimiz mu'minlarni yaxshisi bo'lmay qolishdan qo'rqadigan bo'lsak ana ularni urmaslik, so'kmaslik ma'nolarini o'z hayotimizga tatbiq qilishimiz